Assalomu alaykum aziz do'stlar, har doimdek sizlar bilan Bodiga Motor aviakassasida ko'rishib turganimdan xursandman. Bugun sizlarni yana qimmatli vaqtning nomiga holatda aka-opa singillarim Arzon aviakassa YouTube kanalimiz orqali eng arzon bo'layapti degan biletlarni o'sha holatda ham ulardan ham arzonroq bo'ladigan narxlarni sizlarga chiroyli qilib o'qib berishga harakat qilaman va ekranlarga narxlarni chiqarib qo'yaman. Albatta sizlar shu biletlarni xarid qilish uchun bemalol ekranlarda hozir chiqadigan nomerlar orqali xarid qilib olsanglar bo'ladi. Bugun sizlarga Moskvadan O'zbekistonga eng arzon bo'layapti degan aviabiletlarni bir boshdan o'qib beraman. Agar videomiz yoqsa, videoga bittagina like bosib, o'zlaring shu video davomida olgan izohlaringni bemalol kommentariyada yozib qo'ysanglar bo'ladi. Xudo xolasa bugun sizlarga Moskvadan ketishni, narxlarni O'zbekistonga va O'zbekistondan kelishni ham bir ikkita joylariga vaqtingiz yetgancha chiroyli qilib o'qib beraman. Albatta, o'zlaring video davomida qolganini ko'rib bilib olishingiz mumkin. Sizlarga chiroyli qilib eng arzon variantlarini yanvar oyi uchun bo'layapti degan senlarni o'qib berishdan boshladim. Qaraylar, yanvar oyi uchun Moskvadan Toshkentga eng arzon narxlarda aviakompaniya Qanot Sharq aviakompaniyasiga 12-yanvar. Xo'p, Vnukovo Toshkent. Xo'p, qaraylar, eng arzon variantimiz 9900 rubldan boshlanyapti. Aksiyadagi senasi. Yana aytmoqchimanki, 20 kg bagaj, 5 kg ruchnoy bilan bemalol Moskva Toshkent 9900 rubldan bagajli biletlarni xarid qilsalar bo'ladi. E'tibor bergan bo'lsangiz, oldingi videolarimizda bez bagaj tariflarini o'qiganmiz. Bu safar sizlarga bagajli 9900 rubldan xarid qilsangiz bo'ladi. Endi bu yerda bez bagaj aka-ukalarimizdan bor. Endi bez bagaj aka-ukalarimiz uchun narxlarni bir boshdan o'qib beraman. 17-yanvardan boshlab 31-yanvargacha bemalol 7900 rubldan aviakompaniya Uterga 11:10 uchadigan reyslarni xarid qilib qo'ysalar bo'ladi bez bagaj tariflarimiz. Bagajli olaman deganlar uchun Uter aviakompaniyasiga bemalol 10400 rubl, ya'ni 3500 rubl ustiga dopalnitelni qo'shiladi. Xo'p, 3-chi reysimiz Sheremetyevodan Farg'onaga bo'layapti degan reyslarimiz. Bez bagaj 10 kg ruchnoylik tariflarimiz chiqqan. Ya'ni yanvar oyi uchun 14-yanvar 15900 va 9200 rubldan 21-dan 31-yanvargacha bemalol xarid qilsalar bo'ladi. Sheremetyev aeroportida 10 kg 15 kg ruchnoy olaman degan aka-ukalarimiz uchun juda ham zo'r variant. Ya'ni dopalnitelni bagaj qo'shaman deydigan bo'lsangiz, Sheremetyev aeroportdan bu ham 3500 rubl sizdan talab qilinadi. Keyingi reysimiz Sheremetyevdan Samarqandga. Sheremetyevdan Samarqandga bilasizlar, narxlar juda ham arzonlagan. Agarda siz yo'q, menga bundan ham arzoni kerak deydigan bo'lsangiz, aksiyadagi narxni aytib o'tib ketishga harakat qilaman. Qaranglar. Moskva Samarqand 20-yanvardan boshlab bemalol siz 31-yanvargacha bez bagaj tariflarini 7400 rubldan boshlab xarid qilishingiz mumkin. Agarda siz bagajli tarif olaman deydigan bo'lsangiz ham, unda siz uchun juda ham zo'r variant chiqqan. Ya'ni atiga 8600 rublga xarid qilish imkoniyati mavjud. Aviakompaniya Pavleda 3 vaqt 23:00 da Vnukovo aeroportidan uchadigan reyslarimiz albatta mavjud. Kimda kimga qiziq bo'lsa, bemalol WhatsApp nomerlari aloqaga chiqib qo'yishlaringni so'rayman. Sizlar uchun shunchalik harakat qilib aka-ukalar eng arzon narxlar chiqarishga harakat qilyapmiz. Albatta videomiz yoqsa pastda yoqqan bo'lsa o'zlaring kommentariyalarga yozib qo'yishlaringni va videoga bittagina like bosib qo'yishlaringni so'rab qo'ygan bo'lardim. Va keyingi eng oxirgi reysimiz Farg'onadan Sheremetyevga, O'zbekistondan Moskvaga bo'ladigan reyslarni aytaman sizlarga va Toshkentdan Sheremetyevga bo'ladigan reyslarni aytib, videomizga yakun yasayman degan umiddaman. Qaranglar, Farg'onadan Sheremetyevga xuddi ekranlaringizda ko'rib turgan narxlar 21-yanvardan boshlab 24-yanvar 16700 chiqibdi. 28-dan 31-yanvargacha bemalol 15000 rubldan xarid qilsalar bo'ladi. Fevral oyiga keladigan bo'lsak, standartning 12600 rubl va aksiyada 10900 rublga 4-fevralga biletlarni xarid qilishingiz mumkin. Aviakompaniya Aeroflot. Bu yerda Britaniya включён tarif. Bagaj lekin ozgina qimmatroq, ya'ni 23 kilo bagaj uchun 6500 rubl pul to'lanar ekan. Bez bagaj bo'lgani bilan ham lekin 15 kg ruchnoyi bor. Xo'p, oxirgi reysimiz Toshkentdan Sheremetyevga bo'layapti degan reyslarimiz bemalol 20-yanvardan 16000 rubldan 31-yanvargacha bemalol xarid qilib qo'ysalar bo'ladi. Aka-opa singillar, xudo xolisa bugunga shular. Sizlarga imkoni boricha eng arzon narxlarda hozirgi kundagi dolzarb narxlar chiqarib berishga harakat qildim. Albatta videomiz yoqsa videoga bittagina har safar qaytaraman. O'zlaringni ko'ngillaringdan chiqarib, likeni bosib, palilsa qilib, kommentariyada bu fullatib izohlarni va fikrlarni yozib tashlasanglar. Undan tashqari aka-ukalar, mana bu chiqqan Telegram kanalimiz kunlik narxlarni, aksiyadagi tsenalarni va hozir o'zim o'qib berib turgan narxlarni ham Telegram kanalimiz orqali berib boramiz. Kirib obuna bo'lib qo'yishingizni so'rab qo'ygan bo'lardim. Kunlik narxlarni o'sha kuzatib va barcha informatsiyani o'sha Telegram kanalimiz orqali olasiz bo'lar edi. Pastda kommentariyada ham silkasini qoldirib ketaman.